Ma'lumotlarga ko'ra, 2022-yilda Buxoro viloyatida 22 trillion 898 milliard so'mga teng bo'lgan qishloq xo'jalik mahsulotlari ishlab chiqarildi. Uning 53% dehqonchilik ulushiga to'g'ri keladi. Aholi tomonidan ajratilgan yerlardan 8000 gektarga yaqin yer ajratib berib, bu maydonlarga ham sabzavot, poloz ekinlari ekilib, aholimiz oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha juda katta ishlar amalga oshirildi. Xususan mana 2000 gektardan ziyodroq poloz ekinlari ekilib, barcha toifa xo'jaliklarimizda 123 ming tonnadan ziyod poloz mahsulotlari yetishtirildi. Buning natijasida yetishtirilgan mahsulotlarimiz oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlab, ortiqcha qismi eksport qilinib, qayta ishlanib, viloyatimiz iqtisodiy ko'rsatkichlari yaxshilanib kelinmoqda. Bundan tashqari kartoshka 233376 tonna, sabzavot 674531 tonna, meva 224950 tonna, uzum 186022 tonna yig'ib olindi. Ularni sifatli saqlash maqsadida zaxira omborlari tashkil qilinib, reja asosida mahsulotlar mahalliy bozorlarga chiqarilmoqda. Narx-navo barqarorligi uchun viloyat hokimligi tomonidan bizani ulgurji bozorimizga ham zaxira qilish topshirilgan edi. Hozirgi kunda biz 2 milliard so'm kredit olib, bizga kartoshka 2050 tonna, 1,5 ming tonna sabzi, 1100 tonna piyoz. Ko'chma yarmarkalarni tashkil qilish rejalashtirilgan. Bunda sabzavot, poliz mahsulotlari, shakar, un, yog' mahsulotlari o'sha doimiy yarmarkalarda, ko'chma yarmarkalarda, bozorlarda tashkil qilingan yarmarkalarda doimiy ravishda chiqarib, arzon narxlarda yetkazib berilishi ta'minlab boriladi. Bozori to'kin yurtning xalqi farovon yashaydi. Ayniqsa oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda bu jihat alohida ahamiyat kasb etadi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.